Hurmat as. A. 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 Voy, Assalomu. O'tir. Yomon kulgili ekansan san. Xullas, tarbiyaviy soat. Menga qaralaring. Maktabda yo'q sevgi, tushunarlimi? Ani A plus T barobar sevgi, mana bunaqa qilib yurakchalar rasmini chizib, asabimga tegmalaring. Xo'pmi? O'zingiz resepsiyondan gul o'g'irlab yuribsiz-ku. Maktabda yana. Ha. Men o'quvchilarga deb aytyapman. O'quvchilarga mumkin emas. Maktab ichida mumkin emas. Xullas, o'qituvchilarga можно. Ustoz, endi sizlar ham maktab vaqtidan boshlagan ekansizlar, hamma gapirib yuribdi. Endi bilmaysiz, biz ham ertaga ustoz bilan direktor bo'lamiz. Ey, mahmadonalik qilmalaring menga. Давай, dars davom ettiramiz, xullas. Olib qo'y joyiga, maniki u. Xo'p. O'zi общежитие geografiyaga sevgiga nima aloqasi bor? O'shani aytaman-da, nima asabim deyapsanlar, jam, jam. Nima tarbiyaviy soat o'tib, sandagi, ey, kulma. Aytmoqchi, hammanglarni eslardan bugun Zaynabnikida yig'ilishimiz kerak edi. Keyin ovqatlanib, tam kino ko'ramiz. Bolalar, sizlar pul bermagandinglar, demoqchi. Qani? 50 mingdan tez. Va bu boshqa gap. Ey, Jasur, yemaga ovqat pishadi, keyin yeysan. Ey, keyin undan ko'ra mana buni yeya qol. Yeysan? Mana oling. Ha, bu ovqatni keyin nima yeysan? O'sha tiqoningni tez oyoqqa yo'qol. Sabzimni ham tushirding. Mayli, bo'pti, bor. Так нежно целует, и в области сердца горячо. Я убегаю назад, снова зовут ее глаза, и меня со мной. Ali ham kelgan deydi. Это все.